assalomu alaykum barcha youtube foydalanuvchilari mana bugundan boshlab youtubed m kanal ochdik bugundan boshlab yaxshi videolar tashlab turishga harakat qilamiz agar mabodo kimdadir xitoyda o'qish qanaqa bo'ladi hayot qanaqa xitoyda deb qiziqqanlar bo'lsa shular uchun videolar tashlab turamiz unaqapul pul topish pul uchun boshqa narsa qilish uchun emas shunchaki o'zbekistonoillar uchun xitoyda o'qish qanaqa bo'ladi sharoitlar qanaqa deb qiziqqanlar uchun shunchaki oddiy olingan videolardan tashlab turamiz agar mabodo qiziqqanlar bo'lsa bemalol ko'raverasizlar biz bu xitoyga 2019 yil 4 sentyabr kuni kelganmiz bu joy xitoydagi Jiangxi provinsiya nanchang shahri nanchang universitetidamiz hozir biz til kursida o'qiymiz men o'zim andijondanman baliqchi tumanida o'tgan yili kelganmiz universitetga hozir iyul oyi til kursini tugatdik xudo xohlasa endi sentyabrdan boshlab bakalavrni boshlaymiz boshqa shaharda agar <laughs> mabodo shu o'zimiz yurtimiz o'zbekistondan ham xitoyga kelib o'qish niyati bor bolalar bo'lsa bemalol qanaqa savollaring bo'lsa komentariyaga yozib qo'yasizlar qo'ldan kelgancha bilganimizcha javob yozib turamiz bizda hozir karantin bo'lganligi uchun ko'chalarga chiqish mumkin emas universitetdan tashqariga ruxsatnoma orqali chiqiladi hozir yotoqxona hududidamiz bemalol aylanib sayr qilishlaring mumkin agar kimgadir shu anchang universiteti yotoqxonalari qiziqarli bo'lsa videolarni ham tashlab turamiz bu mana universitetimizga kirish darvozasi hisoblanadi bizni universitetimizda jami bo'lib to'rtta darvoza bor bu eng oxirgisi shu chet ellik talabalar yotoqxonasiga kirish darvozasi bu mana bu manzara ichkarida kirgandagi manzara shunaqa bu avtobuslar mabodo o'quvchilar ommaviy biror joyga bormoqchi bo'lsa shulardan foydalaniladi mana bunaqa katta avtobuslar bor shu avtobuslarda hammasi birgalikda olib oborib kelinadi mana bu yor mabodo tadbirlar o'tkazmoqchi bo'lishsa shu yerga yig'ilib o'rtada bayram qilinadi mana katta zal zal o'xshagan joy ochiqlik bizni universitetimiz taxminan uch yuz gektarga teng ekan o'qituvchilarimizdan so'rab ko'rgandik shunaqa deyishdi işte. bu biz yotoqxona hududi universitetni yettidan bir qismiga to'g'ri kelsa kerak menimcha mana ichkaridagi manzaralar mana bu yotoqxonamiz oldidagi ko'l agar kimdir kechasi dam olgani chiqmoqchi bo'lsa shu yerga chiqishadi hammasi universitet talabalari mana xitoyliklar uh, hammasi dars boshlanibdi menimcha bular darsga kelishyapti bizni darslar də tugadi imtihonlarni topshirib bo'ldik hammasi xitoyliklar bu yer mana ko'limiz bizda ko'lni oldiga chiqib bemalol dam olib o'tiramiz mana bu hamsizni ichi tabiatni juda yaxshi ko'rishadi shuning uchun hamma joyga shu shuam yashil bo'lib turishi kerak yozda ham qishda ham bu daraxtlarni bargi to'kilmaydi shunday turadi hammasi bular hammasi xitoyliklar bu yerlar mana universitetimiz ichidagi do'konlar hamma narsa bor oziq ovqat kiyim kechak hamma narsa bor istagan narsa topiladi bular hammasi shu yotoqxonamiz oldidagi do'konlar bu yerda sim karta sotadigan joylar ham bor kompyuter markazlari xullas hamma narsa bor bemalol mana hozir bironta do'konga kirib ko'ramiz hamma narsa borhamma narsa bor bizni yotoqxonamizni oldi bizni universitetimiz shahardan sal uzoqroq bo'lgani uchun bunaqa daraxtlar juda ko'p manzara ko'p xitoyliklar ertalab turib choy ichishni o'rniga bular bauza degan narsasi bor shunaqa narsa yeyishadi mantiga o'xshagan hammasi shundan albatta yeyishadi mana otaxonamiz oldiga ham kelib qoldik bu yerda egasi yo'q eski talabalarda qolib ketgan bayklar turadi bu yerda bo'lsa universitet ichidagi talabalar o'zlarini bayklarini zaryadka qo'yadigan joylar mana bular bemalol toklar ham bor mana hammasini egasi bor lekin bularni elektr bayklar man bu mana universitetimiz o'zimizni yotoqxonamiz mana ichkarisi yani